Fatva o'zi nima? Fatva ulamolar aytadilar, bitta savol tug'ilsa, uni javobini berishlik fatva. Bu lug'aviy ma'no nuqtai nazaridan. Endi mazmun, mohiyat nuqtai nazaridan ulamolar aytadilarki, fatva shariatga oid bo'lgan savol yoki muammo tug'ilgan, masala tug'ilganda uning javobini topishlik fatva bo'ladi. Shariatga taalluqli bo'lgan. Hazır adamlarını koruyabımız, ediyabımız ki. Törtte kitabı okup alıp, bittes kip saval verse, ha böyle de, benim mal hocam, böyle de, böyle kılıvırın şuna, doğru böyle de koyar. Ya bu miydi de koyar. Uzun ben hakkı da yapıp getip atkendim, şunu mu kalış mümkün o aslında. Kitapta, şu kaçandır okuyanı, bu bir vatken savalım da, bir doğru kip kaptı da, şunu ha böyle de ki, bu miydi de koyar. Ha bu savalı cevabı ne gizli de, ya ki arkası da, bu adamın hattı hareketi de, uyga borib uydagi sharoiti, mahalla ko'yidagi egallab turgan joyi, gapirayotgan gapi hammasi inobatga olingan holda uni oqibati nima bo'ladi degan savolga hech kim javob bermaydi o'sha paytda. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam huzurlariga bitta savol bilan, bir xil savol bilan bir nechta odamlar kelsa, hammasi har xil javob olardi. Nega? Chunki orasida badaviysi ham bor edi. O sahroni cho ichkarisida yashaydigani ham bor edi. Chorvadori ham bor edi. Dehqoni ham bor edi. Puli bor ham, savdogari ham bor edi. Fahmi farosati har xil odamlar kelib bir xil savol bersa, fahmi farosatiga qarab javob berardilar. Qululin nasi ala uqulihim degani, odamlarni fahmi farosatiga qarab gaplashing degan qoida shundan kelib chiqadi. Mana shu. Lekin biz dinimiz bitta savolga bitta javob deydigan davatçılar, har xil targ'ibot qiladiganlar, internet orqali xosatdan qiladiganlar yo'q emas. Qaysi yurtda musulmonlar ko'pchilikni tashkil topib, odatlangan xatti-harakat, gap-so'zga an'anaviy bo'lib odatlangan bo'lsalar, berilayotgan savol mana shu an'analardan, urflardan kelib chiqib ham beriladi. Chunki dinimizda dalil manbalari deydi. Savolga javob berayotganda javob berayotgan odam berayotgan gapini hujjatini ham bilishligi kerak. Bitta odam kelib, nima uchun unday yoki bunday qilsam bo'ladimi deb savol bersa, shu savolga javob berayotgan odam uning hujjatini ham bilishligi kerak. Bilmasa, men ana bitta jurnalda yoki gazetada o'qidim deya olmaydi. Hujjatini bilmasa, javobini to'g'ri bilgan taqdirda ham hujjatini bilmasa agar, javob berishga haqqi yo'q aslida. Demak, dalillar manbasi islomda Hanafi mazhabi ta'limotiga ko'ra 10 ta bo'ladi. Qur'oni Karim, hadis sharif, ijmo, qiyos, maslahatul mursala va hokazo orasida urf degan dalillar bor. Bizni xosatan deylik, O'zbekistonda an'anaviy bo'lib tarqalgan, keng yoyilgan Hanafi mazhab bo'ladigan bo'lsa, bizni oramizga kelib, umuman boshqa yurt musulmoni kelib, xatti-harakat qilmoqchi bo'lsa, yuz savol bersa, biz uni Hanafi mazhab doirasidan javobini beraveramiz. Nega? Chunki biz yurtda bu an'ana bo'lgan. Ko'pchilik shunga o'rgangan, odatlangan, shu asosda dunyoga kelib, tug'ilib, tarbiya ham topgan. Endi kelib bitta odam uni yurtidagi, musulmon yurtidagi, uni odatiga, an'anasida keng yoyilgan mazhabga qarab javob bersangiz, siz orangizda buni xatti-harakatini qilsa, ko'pchilik hayratda qolib, hayron qolib, nima qilishni bilmay qolib, biz noto'g'ri qilyapmizmikan degan bir tushunmovchilik vujudga kelishni boshlaydi. Mana shu narsalarni inobatga bilib turib, inobatga olmay internetlar orqali turli joylarda o'tirib, da'vatlar qilayotgan odamlar asli fitna qo'zg'alayotganini inobatga olishlari lozim. Fatvo shar'iy savolga javob berishlik ekan. Shar'iy savolga javob berishlik fatvo deyiladi.